dinni ushlash cho'g'ini ushlash kabi qiyin bo'lib qoladi deganlar shunaqa zamon keladi tashlab yuborsang dinsiz qolasan bemalol ushlab tura olmaysan qo'ling kuyadi ya'ni dindorliging shunaqa qiyin bo'ladi ummatim boshiga shunaqa zamon keladi deganlar va o'shanda musulmonlar g'arib bo'lib qoladi haqiqiy dinni ushlaganlar bechoraga aylanib qoladi shundagi bechoralikni qo'ldan bermaganlarga jannat bo'lsin deganlar shunday zamonda kishi dinini olib qochish uchun bir vodiylarga yo bir tog'larga chiqib ketadi chunki odamlar orasida dinni ushlab turish imkoni bo'lmay qoladi to'r tarafdan dinsizlikka da'vat bo'ladi dindorlar tomonidan o'sha da'vat bo'ladi chala mullalar tarafidan o'sha davat bo'ladi shunda ko'chaga chiqsa kimga qo'shilsa bir xato yo'lga qo'shilib ketaveradi hech kimga qo'shilmaydigan topqa chiqib ketishga majbur bo'lib qoladi deganlar bunaqa hadis bor o'sha zamon keldimi deb so'ralayotgan bo'lsa allaqachon keldi shu zamon ming afsus shu zamon keldi biz shunaqa zamonda yashashimiz allohni taqdiri ekan endi buni hikmati nima ekanligini ham olloh